Robert, nahotki boy odamlar sizga bu haqida kambag'allarga aytmang deyshadi. Xuddi shunday odamlarga bilganlaringni aytma, ular kambag'alligicha qolaversin. Men sizga to'layotgan paytim siz o'zingizni ishchidek his qilasiz. Siz haqqingizni olayotgan paytingiz miyangiz o'chadi. Bu tuzoq. Tadbirkorlar bepul ishlashadi. Toki siz muvaffaqiyatni xohlar ekansiz, unga qanday erishishni o'ylaysiz. Maktab tizimi sizni ishchi, shifokor yoki huquqshunos, umuman o'z ishining mutaxassisi bo'lishga o'rgatadi. U shunday tuzilgan. Lekin u sizga pulni to'g'ri boshqarishni o'rgatmaydi. Kambag'al odamlar har doim oramizda, chunki u mana bu yerda boshlanadi. Ularning gaplarida kambag'alliklari aks etadi va gaplar haqiqatga aylanadi. Ular bu mening qo'limdan kelmaydi, men buni qila olmayman deyshadi va shu zahoti taslim bo'lishadi. Ular aytganidek qolishadi. Mening kambag'al otam aytadi: "Meni kim deb o'ylayapsan? Nima, pul chiqaradigan uskunam bormi senga? Bu mening qo'limdan kelmaydi." Boy otam esa boshqacha degan bo'lardi. Mana nima uchun u kambag'al? Kambag'al odamlar bu mening qo'limdan kelmaydi, men buni qila olmayman, menga bunda vaqt yo'q deyshadi. Ular o'z-o'zidan qochishadi. Bu yopiq halqa. Men buni qila olmayman deyish juda oson yoki men juda charchadim, sport zalga bora olmayman. Lekin o'sha payt bora olsangiz, ammo bora olmayman desangiz, bu shunchaki dangasalik. Bu mening qo'limdan kelmaydining o'rniga boy otangiz nima degan bo'lardi? Buni qanday qilsam ekan? Nima qilsam qo'limdan keladi? Savol sizning tafakkuringizni ochadi, fikr esa uni yopadi. Shuning uchun bu mening qo'limdan kelmaydi desangiz, tafakkuringiz yopiladi va shunday qolasiz. Hozir uyda o'tirib moliyaviy qiyinchiliklarni boshdan kechirayotgan, pulni deb tashvishlanayotgan, nimadandir norozi odamlar ko'p pul topishi mumkin, lekin aslida ular ishidan ko'ngli to'q emas. Chunki ularni shunday o'qitishgan. Sizga aytib qolishadi: "Sen hech qachon boy bo'lmaysan" yoki "Boylik bu yomon". Qashshoqlik nasldan naslga o'tadi. Sizni oilada shunga o'rgatishgan. O'rta sinflarda ham shunday. Fikringizni o'zgartirmas ekansiz, pul sizga yordam bera olmaydi. Yo, noto'g'rimi? Ko'p pul topayotgan odamlarning muammolar qurshab olganini ko'ramiz, chunki ular qashshoqlardek fikrlaydi. Toki sen qashshoqlardek fikrlar ekansan, qashshoq bo'lib qolaverasan. Pul juda tez tugaydi. Masalan, ko'plab sportchilarni olaylik. Ular million dollarlab topishadi va ularning 65% 5 yilda bankrotga uchraydi. Chunki ular kambag'al oiladan chiqqan. Afsuski, janob Lipton aytgandek, bu nasldan naslga o'tadi. Bu ayanchli narsa. Agar siz buni o'rganishni xohlamasangiz, men sizga yordam bera olmayman. Men ham chorasiz edim. Inqirozlarga chidadim. Sheriklarim bir necha bor xiyonat qilishdi, lekin men o'zimni tez o'ngladim. Menda boshqacha fikr bor. Xato qilishdan qo'rqadigan odamlar hech qachon o'smaydi. Ularda dunyo haqida noto'g'ri tushuncha. Tushuncha yaxshi ham, yomon ham bo'la oladi. Xuddi to'g'ri yoki noto'g'ri qarordek. U ham parvoz, ham qulash. Ko'p odamlar esa faqat to'g'risini qilishni xohlaydi. Ular xato qilishni xohlashmaydi. Ular har doim ishonch komil bo'lishni istaydi. Va qashshoq odamlar qashshoq bo'lib qolishining sababi ular xato qilishmagan. Ular juda ehtiyotkor yashashadi. Ular adashmaslikka intilishadi. Chunki ularni maktabda shunday o'qitishgan. Bu esa shuni anglatadiki, ularga hech narsa o'rgatilmagan. Bizning maktab tizimimiz ishlamayapti. Eng oddiy odam men a'lochiman, bu mening uchun oson deb o'ylaydi. Katta hayotga qadam qo'yganda esa oyog'idan chalinadi. Va bu adolatdan emas, hayot aldamchi degan qarorga keladi. Lekin bilasizmi, u bunga tayyor emasdi. Unga noto'g'ri o'rgatishgan. Ko'p odamlar pul men uchun muhim emas deyshadi. Agar sizga pul muhim bo'lmasa, siz ham pul uchun muhim emassiz. Aytmoqchimanki, pulga ishingiz bo'lmasa, pulning ham sizga ishi bo'lmaydi. Odamlar men hech qachon boy bo'lmayman desa shunday bo'ladi. Ularning gaplari haqiqatga aylanadi. Va meni eng hayron qoldiradi, boylar xasis bo'lishadi degan gap. Kambag'al odamlar shunday deyshadi. Chunki ularning o'zi xasis. Boy bo'lish uchun nimadir yaratish, odamlarga nimadir berish kerak. Men o'z mahsulotlarimni yaratdim. Ko'chmas mulk sotib oldim va odamlarga boshpana berdim. Ularni ish bilan ta'minladim. Shuning uchun men boyman. Xasis odamlar esa hech narsa yaratmaydi va hech narsa bermaydi. Einstein aytgandek, tasavvur bilimdan kuchliroq. Siz bilimda cheklangansiz, tasavvurda esa yo'q. Lekin bilim sizning tasavvurlaringizni kengaytiradi. Aksariyat odamlarga yetmayotgan asosiy narsa bu moliyaviy savodxonlik. Bunday holatlarda kirim va chiqimlarni qanday hisoblash, kredit, investitsiya
Bularni hamma bilish kerak, biroq afsuski maktabda bularni bizga o'rgatishmaydi. Maktabdagi o'qituvchilarning aksariyati o'z kasbining mutaxassisi emas. Ular o'zlari amalda sinab ko'rmagan fanlarni o'qitishadi. Men ularni soxta o'qituvchilar deb atayman. Soxta o'qituvchi bu shunchaki pul uchun ishlayotgan odam. U sizni qanday qulay bo'lsa shunday o'qitadi. Agar ko'proq haq to'lansa, ular sizni poyabzalni tozalashga ham o'rgatishi mumkin. Ular aslida nima o'rgatayotganini o'zlari bilmaydi. Men odamlarga maslahat beradigan eng muhim narsalardan biri bu haqiqiy o'qituvchini topish, soxtasini emas. Soxta o'qituvchi o'rgatayotgan narsani o'zi qilmaydi, haqiqiysi esa uni har kun bajaradi. Bizning ta'lim tizimimiz bizni ojizlashtiradi. Maktab o'qituvchilari o'zlarining tamoyillariga zid narsani muhokama qilib o'tirmaydi va maktab doirasidan chiqmaslikka harakat qiladi. Odamlar menga nega qashshoqlarga pul bermaysan deganda, ular tushunmaydiki, bu ularni yanada qashshoqlashtiradi. Och odamga baliq bering, 1 soatdan keyin u yana och qoladi. Mutlaqo to'g'ri. Odamlarga baliq bersangiz, biroz o'tib ular yanada ko'proq baliq xohlashadi. Yaxshisi ularga baliq tutishni o'rgatish kerak. Biz o'z odatlarimizga asir bo'lganmiz va toki biz bu odatlardan qutulmas ekanmiz, o'zgara olmaymiz. Bizning maktablarda buni o'rgatishmaydi. Maktablarda buning butunlay aksini o'rgatadi. Men har doim yoshlarga o'zingiz yoqtirgan ishni toping, o'z o'yiningizni o'ynang deyman. Mening birinchi raqamli ishim moliyaviy ta'lim, ikkinchisi ko'chmas mulk. Bu mening o'yinim. Ko'p odamlar ishtirokchi bo'lish o'rniga tomoshabin bo'lishni afzal ko'rishadi. Boy bo'lishning eng muhim omillaridan biri bu haqiqiy hayot monopoliyasida o'ynash. Kompyuter o'yinlarini bas qiling. Hayot o'yinlarida mohir bo'ling. Hayot deb atalmish o'yinda. Robert, agar men sizga sehrli telefon bersam va siz undan 20 yoshdagi Robert Kiyosakiga qo'ng'iroq qila olsangiz, unga qanday maslahat bergan bo'lardingiz? Men unga davom et. Nima qilayotgan bo'lsang shuni qil. Shunchaki hayotingdan zavqlan derdim. Men qilgan ko'p ishlarda ma'no yo'q. Yo'qsa $120 ming maoshli ishdan voz kechgan bo'larmidim? Yoki oyiga $200 uchun Vyetnamda qon to'karmidim? Bularning hammasi be'manilik, lekin o'sha paytda men uchun bu eng to'g'ri qaror edi. Ko'pchilik odamlar hayotda muhim qarorlarni ota-onasining, do'stlarining fikriga qarab belgilaydi. Ular muvaffaqiyatsizlikdan qo'rqadi, lekin aynan mana shu xatolar bizni muvaffaqiyatga yetaklaydi. Thomas Edisonni olaylik. U muvaffaqiyat qozonib lampochka ixtiro qilgunicha minglab xatolarga yo'l qo'ygan, lekin bizning maktablarda xato qilsa jazolashadi. Shuning uchun oramizda qashshoqlar ko'p. Ular xato qilishdan, muvaffaqiyatsizlikka uchrashdan cho'chiydi. Agar siz millioner bo'lishni xohlasangiz, million ishlab topgan odamdan tahsil oling. Qayerda va qanday oilada tug'ilganingiz ahamiyatga ega emas. Muvaffaqiyat xohishlar va orzular ko'lamidan kuch oladi. Unutmang, katta muvaffaqiyat bu ulkan tajriba. Ulkan tajriba esa minglab xatolar.